Mana do'stlar, hozir yetib keldik eng kattasiga. O'shanga yo'l olyapmiz, xolos chiqamiz. Shu ha? O'zida kamerada zakislar ko'rinmayapti, hayotda ko'rinmayapti. Ha, boshqa hayotda boshqacha bo'ladi-yu. Endi hayotda hammani olib kelib ko'rsatish iloji yo'q-da. Ha? Tarafdan chiqamiz, mashinadan. Bo'lma, mashinadan chiqib ketaveramiz. Bitta chiqamizmi? Mashinadan yo'q. Ha, na suv oqqan joy bor ekan, o'shdan chiqib ketamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mashina eshigini ochib qo'yib, havolanib tursa, mashina dam bo'lib ketyapti. Mana azizlar. Kattaligini qara. Videoga. Rasm yo'q, rasm yo'q. Videoga ham olaman. Bu qara bechorani bitta o'zi qurib qoldi. Hamma quryapti. Kattaligini qara. Avvallar, alo demaringlar. Tiko, tiko chumalida ko'rinsa kerak hozir chiqsak, ha? Albatta, 100%. Men necha sevaman O'zbekistonni deb bekorga aytmagan ekanda? Patichlarimga salom deb qo'y. Hey! Videoni davomini tepasiga chiqqandan keyin olamiz. Mana do'stlar. Xudo xolasa biz chiqdik mana. Eng tepasiga. Qaytma 2004. Haligi hisob kitob qilib dengiz sathidan mana shuncha balandlikda deb aytib qolyapman. Taxminan deb aytib turib, taxmin qilish ham qiyin, bu yerda necha metr balandlikni? Chiqib kelishimizga yarim soat vaqt ketdi. Endi tushib olishimiz bilmadim. 500 nima necha yer tezlik bilan tushib ketamiz biz hozir. Mana o'rtoqlar bilan keldik. Hali qo'y. Chakillab teraveradi. Salom. U nargisi jinni yovvoyroq. Do'y muzoqda yuribdi bizdan. Nima? Shabada. Sovuq ekan, sovqotyapmiz. Qayta sovqotasiz, issiq ketyapti. Sovqotganimizdan terlar chiqib ketyapti. Sovuq terak. Sovuq terak bu. Qo'rqqandan, ha? Bitta qarasangiz boshingizlarni qoladi. Kinolardan deb rasmga olayotganda tarvoradi bir-birini. Shuni ajilaru. Baringni bitta deb qo'ygan. Baringni qitilgani keldim-da. Topa to'ra. Bu do'stim bilsa bilmasa gapiraveradi. Sirdaryo haqiqatdan. Qayerga? Obunachilarni yo'q qilishni beradi. Shoda qoziq. Ha, o'sha shoda qoziqmi? Shoda qoziqmi? Shoda qoziq nerada qolib ketgan? Ey. Voy. Tosh bilan men yeng ko'rayim. Maga yo sen o'ryam, men o'ray buni. Katta oqim anu. Yo'q, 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 anu, anu. Qaysi yo'ldan keldik hozir? Ana shu to'g'asi yo'li bilan. Ana shu yo'l. Yo'l nima aytamasmi? Buni turib ketdim. Ha, biz butunlay teskari qoldik-a? Yo'q, teskari emas. Ana unaqa yali. Mana shu to'g'asi yo'l bilan keldik. Katta qumda oldi o'tib keldik. Sizlar bilar, mana shu bashta yaxshilab qarang, sizlar bilar ko'rinadi. Bilasan akana? Sinab ko'rdim. Men sendan kattalardan sinab ko'rgan.